O'zbekiston Respublikasi prezidentining baliqchilik tarmog'ini yanada takomillashtirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori tufayli sohaga yangi innovatsion va intensiv texnologiyalar kirib keldi. Xorij tajribasi jadal ravishda joriy etila boshladi. Soha imkoniyatlarini kengaytirish, unga nafaqat baliq mahsulotlarini balki yuqori sifatli omuqda yem ishlab chiqarish, baliq mahsulotlarini qayta ishlash hamda maxsus baliq sotish shoxobchalarini tashkil etish bo'yicha ishlarni amalga oshirish zaruriyatini vazifa etib belgilab berdi. Ushbu vazifaning ijrosini ta'minlashda Surxondaryoda amaliy ishlar olib borilmoqda. Tadbirkorlikni rivojlantirish sohada qonunchilikni ta'minlash maqsadida muayyan ishlar tizimli tashkil etilganligini ta'kidlash joiz. Baliqchilik sanoati 2001-yilda tashkil topdi. Bir yilda bizlarda hozirgi sharoitimizda 150 tonnagacha o'zimizni xalqimiz dasturxoniga yetkazib berishga qurbimiz yetadi. Yil sayi oshirishga harakat qilyapmiz, ishchi kuchini ko'paytirishni hisobiga mana balig'imiz ham 200 tonnaga borish qoladi nasib biz. Balig'imiz oktyabr, noyabr oylarida tayyor bo'ladi balig'imiz. Ushbu dumaloq havuzimiz birinchi hisobda suvda ekonom qilish hisobiga havuz qurganmiz. Beton havuz bu. Bunda 35 ming donagacha boqishga imkonimiz bo'ladi bu havuzda. Tashqari havuzlarda bu quruq yer bo'lgani uchun suv yer tagiga tortgani hisobiga suv ko'p rasxot bo'lgani uchun bizlar buni intensiv havuz qildik. Bu suv almashmagani hisobiga mana aerator mana ko'rib turganingizdek mana bu aerator bu baliqni kislorod bilan ta'minlovchi apparat deyiladi. Bu o'zi suv almashmasa ham baliqqa kislorod berib turadi. O'tgan qisqa vaqt mobaynida 20 dan ortiq prokuror nazorati hujjatlarini qo'llash orqali qonuniylikni ta'minlash chora-tadbirlari ko'rib chiqilmoqda. Shu kunga qadar vohada 16 nafar shaxslar qonun buzilishiga yo'l qo'ymaslik haqida rasman ogohlantirildi. Shuningdek, tuman hokimining bitta noqonuniy qarori bekor qilish haqida protest keltirilib, hokim qarorlarini haqiqiy emas deb topish haqida ma'muriy sudga da'vo arizasi kiritildi. Jiddiy qonun buzilishi holati yuzasidan esa bitta jinoyat ishi qo'zg'atildi. Xususan Angor tumanida sug'oriladigan 1 gektar yer maydoni sun'iy baliqchilik ko'ri tashkil etish uchun ajratib berilishi natijasida ushbu sug'oriladigan yerning yer aboratdan chiqib ketib, davlat manfaatlariga jiddiy zarar yetkazganligi aniqlangan. Bundan tashqari ushbu hududda qurilgan noqonuniy uy-joyga kadastr xodimlari tomonidan noqonuniy kadastr hujjatlari rasmiylashtirib berilgan. Mazkur holat viloyat prokuraturasi tomonidan o'rganilib, tegishli mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda esa mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Birgina Surxondaryo viloyatida jami ko'llar soni 311 tani tashkil etadi. Shulardan 8tasi tabiiy ko'l bo'lsa, qolgan 303tasi sun'iy ko'llardir. Baliq yetishtirish bo'yicha viloyatimizda o'tgan davr mobaynida amalga oshirilgan tizimli ishlar natijasida baliqchilik korxonalari tomonidan suv havzalarida 350 tonna baliq yetishtirilib, baliq mahsulotlari iste'molini aholining jon boshiga 12.8 kg yetkazish rejalashtirilgan.